Assalomu alaykum qishlog'imizning hurmatli ahli. Bugun biz mehnatimiz mahsulini sizlarga taqdim etamiz. O'ylaymanki, bu filmimiz sizlarga manzur keladi va qalbingizdan joy oladi. Qani, boshladik. Ahmad, bu bizning Ertoysoy qishlog'i. Bizning qishloq dunyodagi eng zo'r qishloq. Bilasizmi? Bizning qishlog'imizning tog'lari yu bog'lari, soylarini aytmaysizmi? Dunyoda bitta bunday qishloq. Bu bo'lsa Zayniddin buva. Ular futbolning ashaddiy muxlisi. Kim kimga gol urganini futbol ko'rmasdan ham bilib olsa bo'ladi. Mana bu esa Eshmat Chupon. U 100 ta qo'y bilan chiqib ketib, 150 ta qo'y bilan qaytib keladi. Nimaga unaqaligini o'zi ham bilmaydi. Balki qo'ylar o'zi shunday ko'payadi. Bu inson mahallamizning raisi. Juda jiddiy odam. Umuman kulmaydilar. Umar tog'a, bir kuling, umringiz uzayadi. Mana bu meni akam Jonibek. O'zi juda yaxshi yigit. Faqat biroz xayolparast. Lekin juda ham stilli yigit. Akam Jonibek Anorabamni yaxshi ko'radi. Biroq Anorabamni ko'rgach, so'qqa aylanib qoladilar. Chunki Anorabam juda aqlli, odobli, chiroyli qiz. Bu bo'lsa Nazira opa. Ular juda ham ajoyib qiz. Men bir gapni gapirdim, ikkita gapni gapirib bo'ladilar. Men doim Nazira opa, nafasim olib turing deyman. Bo'ldi, bo'ldi Nazira opa, esingizni qotirmang. Mana bu bo'lsa qishlog'imizning krasavchiki. Anvar aka, 7 yil shaharda o'qib keldi. Doktor. Bandmi? Gaplashamiz. Hammasini o'zingiz guvohi bo'lasiz. Xo'p. Film tugadi. Rahmat. Rahmat. Voy bu, gullayam o'xshadi. Rahmat. Rahmat. Hammangizga rahmat. Bu meni akam Jonibek. O'zi yaxshi yigit, lekin tushida ham xayolparast. O'zini James Bondman deb o'ylasa kerak. Jonibek Bond. Xulashini qaranglar. Bond janoblari uyg'andilar shekilli. Voy. Aka, yaxshi, kulamas. Ey. Nima qilyapsan bu yerda? Kalla pishdimi? Otmang kameraga deydi. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hop. Shu paytgacha ham yotadimi? O'tir. Va alaykum assalom, meni toychog'im. Yaxshi dam oldinglarmi? Ha. Dada. Ha. Oyi. Men o'zimda noyob resurslik qobiliyatini his etyapman. Meni ozgina qo'llab-quvvatlab yubormasanglar bo'lmaydi. Masalan, mablag' tomonidan. Nima? Ha, dada. Qisqasi, men internetdan aniqladim. Ijod mahsulimni olishga 10 ming kerak. Endi siz kecha butun qishloqni kinoyizlar bilan qoldirdingiz. Ha. Sizga 10 ming bersam, beraman-da. Mana, bering. Mana, bering. Mana. Dada, men 10 ming ko'kida so'radim-ku. Ko'kida? Ha? Ber. Nima? Nima? 10 ming ko'kida emish. Tar. Ay bolajon. Bolalarga qara, ochidan olmasam tag'in. Voy toychog'im, 10 ming dedim. Ko'kidan. Bolalaringga ber, ko'kidan. Mayli, mayli, xo'p, xo'p. Hozircha turinglar, keyin gaplasharmiz. Sen nega tirjaysan? Tur, bor qo'llaringga qara. Mana bo'ldi hammasi. Dadasi bu nima qilganingiz? Bir beli choy ichishga bermadingiz bolalarimga. Ishlaguncha bor qo'llaringni baq. Yosh bolaga choy ichishga balo bormi? Voy bolajonim meni. Shu ikkala bolang o'zi birontasi menga o'xshagan yo'q. Hammasi o'zingga o'xshagan dangasa tambal. Voy, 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 voy. Voy. Nima? Bolalarni men bir o'zim tarbiya qilibmanmi? Siz tarbiya qilmaganmisiz? Men unda armiyada bo'lganman. Jonibek, voy qo'shni. Ha. Ani sigirim mazasi bo'lmayapti. Shuni bir qara berasam degandim-da. Nima bo'ldi o'zam?
Bilmesem iki günden beri anakı mazası yok. Ha bu da az barama. Mali, bora sana. He. Boldu kütüme, çıkın. Hı-hı. Ben siz için hemen arsaya dayıyorum. Albatta. Canıbek, öy Canıbek. Mollarım mı? Yine mazası yok. Koru verge. Abba. Az bari mi? Çıkasana. He. Can gittiydi bu molları bile. Vitamin veriş gereği. Böyle de anıgı. He. Şakardan aitken doğrularımı hop gelip iki mahaldan birisini yakış bulup gider. Anık. He, anık. Bulup de. Hazır, hazır. Canıbek. Geldiğime yaramaz. Vay. Nema? Ozu seni kutuyotken idim. Alıp geldiğim mi? Nema ne? Şunaka buluşunu bilgendim. Canıbek? Men ismim James Bond. Ey. Sen mi deyin? Canıbek. Yaxşı mısın? Yaxşı, rahmat. Anora, yaxşı geldin mi? Ha. Oyun dedin yaxşı mı? Yaxşı, rahmat. Ozin yaxşı mısın? Hmm, rahmat. Bo'ladi. Qo'ylaring ko'payib qopti mı? Ha, ancha ko'payib qolishgan ular. Haligi, bilasanmi? Anora, o'zi senga qanaqa yigitlar yoqadi? Menga mi? Hmm. Menga harbiy yigitlar yoqadi. Çünkü ular korkmaz bo'lishadi. Yanachi? Yana. Hind yigitlari yoqadi. Yanachi? Ha, yana. Koreys yigitlari ham yoqadi. Çünkü ular mohir qilichboz bo'lishadi. Yo'g'i. Unda tanishib qo'yaylik. Men oddiy litsinan Amitan Jumongman. Menda boshqa gaping yo'qmi? Gap. Yo'q gap. Unda yuraver. Qo'ylaringni ko'paytirib. O'zi buni qo'ylarim bilan nima ishi bor? Kim chaqirdi o'zi seni? O'zim chaqirdim-ku. Qo'ylarim qop ketadi-ku. Achcha. Assalomu alaykum buva. Nima? Assalomu alaykum deyman. Men jamoamni o'zgartirmayman. Men shunchaki salom berdim buva. Yo'q, alek ko'zim dedi. Hop, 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 mayli. Salom qizlar, yaxshimisizlar? Voy, qareylar qizlar. O'qimishli yigit baribir bilinib turadi-da qizlar. Ha, nimasini aytasan? Voy, qareylar, kim kelibdi? Anora, Anvar shaharda o'qib o'zgarib ketibdi. Chiroyli yigit bo'lib ketibdi-ya. Shunaqa yigitga turmushga chiqsang bormi? Ha? Nima deding? Ha. Shunaqa yigitga turmushga chiqsa arziydi. Ha. Uydagilar ham o'qigan yigitga turmushga beramiz deyapti. Shunaqa. To'g'ri, qo'y boqib yurgandan ko'ra. En sen qotadi. Ha, to'g'ri aytasan. Voy. Voy.
Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Aha. Qani Romeo, sen hozir Julietta'ni qo'ldan mahkam ushlab, tilisxori qilasan. Julietta esa senga bu gaplarni eshitib, unga ota-onasi yo'l qo'ymasligini aytadi. Aha, yaxshi, yaxshi. Yaqinroq. Aha, yaxshi. O'xshayapti, yaxshi. Chakki emas, chakki emas. Ko'proq, ko'proq, ha, ha, yaxshi. Yaxshi, o, barakalla. Aha, qani? Aha, Romeo, xo'sh. Aha, endi Julietta. Ay! Aha! Yana olyapsanmi? Nima qildim yana? Doim shunaqa qilib o'takanmi, yorasiz? Bari... O'zi meni hech kim tushunmaydi. Men o'zbek kinosidan chiqqan, yedinsini rejissyor bo'laman, hali ko'rasizlar. Ay! Yo'qol! Aha, mayli, hozircha toshaman. O'rgildim. Keyin gulotarsiz. Yedinstinni rejissyor bo'larmish. Bo'lamanam. Jonibek qochib tur. Jonibek. Qochib tur. Supurvali. Hop, hop. Hey. Anora? Ha. Senga rostdan ham Alvarga o'xshagan yigitlar yoqadimi? Ha, nima edi? Hali ko'rasan. Men ham shaharga borib o'qiyman. Biznes qilib katta millioner bo'lib ketaman. Yo'q. Anora? Ha. Men seni haligi nima edi? Nima? O'sha. Voy. Bitta gap eplab gapira olmaysan-ku? Tag'in millioner bo'larmish. Nima? Hali shoshmay tur. Men hali hammaga ko'rsatib qo'yaman. Ushanda ko'rasan, xo'pmi? Ko'ramiz. Daraxtni bir tepsam, senga o'xshagan qizlar. Voy, bo'lmasa, ushalarga uylan. Anora? Assalomu alaykum. Uyga kiring. Oyi. Hevle. Voy, men nima qildim? Ko'rasan hali. Ha, qo'shni? Hey,
Qo'shnijon. Yaxshimisiz, omonmisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat, rahmat. Ha, yaxshi yuribmiz, rahmat. Eson-omonmisiz? Voy, to'ppadakkin g'osh qiluvdim. Ha. Sizga emili ney dedim. Voy, rahmat. Asallikka. Voy, qanday yaxshi. Ovora bo'psiz-da. Uyga kirib choy ichamiz. Uy ishlarim bor edi. Keyingi safar. Yo'q, bo'lajak, xafa bo'laman, kirmasiz. Yuring. Yura qoling. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Qo'jajon, mayli, yura qoling. Uyda hech kim yo'qmiz. Xo'jayinim yo'qlar. Qani boshlang. Xolingiz bilan fazilda. Ha, qizlar, turinglar. Qo'li gul ayolsizda. Qani, to'riga chiqing. Hamma yoqqa gullarli ekan. Ha. Assalomu alaykum. Assalom, katta qiz bo'linglar. Buncha shirin qiz bo'lmasa bu. Voy, qizalog'im, yana asal qizim. Oy, bismillahirrahmanirrahim. Qani, ilohim, men tinchlik xotirjamlik bo'lsin, ilohim, yaxshi to'ylar qilaylik. Aytganingiz kelsin, Alloh akbar. Xo'sh, dugonajon, turmaylar qanchaga tushdi? 20 ta janjalga tushdi. Voy, rosa qimmat ekan, ha? Voy, gapirmang. Menga qarang. Qishloqning qaynoq xabarlariga ko'ra, Ertoshxon go'zallik saloniga borayotgan ayollarni keling xola deb kutib olib, yaxshi boring, yaxshi qiz deb kuzatib olishayotgan ekan. Mana ko'rinishimda sezmayapsizmi? Lekin sizga ta'sir qilmayapti shekillida. Yo'q. Ko'nglingizga olmang. Hali ham go'zalsiz, o'rtoqjon. Voy, rahmat, rahmat. Lekin Anorani kelin qilaman deganman, bilasiz-a? Shu. Mana endi qachon to'y qilamiz deb yuribmiz. Endi kiringlar-da. Qaytib qolmadinglarmi? Oyi, to'y qilamizmi? Hajib-ajib. To'y qilamiz. Zo'r bo'ldi. Bor, o'ynayver. Opamning to'yi bo'lar ekan. Qilsa to'y qilarmiz. Jonibek ham katta yigit bo'lib qopti. Esli, xushli. Ha. Tarbiyasini aytmaysizmi? Ha, nimasini aytasiz? Bizni tarbiyani olganda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ha, o'g'lim, tinchlikmi? Oyi, dadam chaqirayotgandilar. Hop. Ey! Qayoqqa ketyapsan? Darvoza bu yerda yo'q. Mayli, chiqinglar. Voy tavba. Voy tavba qizi. Voy. Uyda kimdir bormi o'zi? Ha? Voy. Dadasi. Voy. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. O, asar qizlarim. Qani olinglar-chi? Ona qizim meni. Rahmat. Yaxshi yuribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi, dadasi? Ha, keldim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, qo'shnim? Rahmat. Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Mayli, qo'shnim, mayli. Men bora qolay, xo'p. Ha. Ha, o'tirmaysizmi? Keyingi safar bemalol o'tiramiz. Ha, mayli. Mayli, qo'shni, yaxshi boring, o'rtoqjon. Ha, xo'p, o'zingizlaym, yaxshi o'tiring. Keyin chiqsangiz, yana bafurjon o'tirib gaplashamiz. Xo'p, haqlasa chiqamiz, chiqamiz. Ha, bo'p. Bismillah. Yaxshi. Barchaga salom. Mana shunda uylarda turishni xohlaysanmi? Avtomobillar qaydashlichi. Unda swipe qil. To'ychimi? To'ychi? Ha, Jonabek. Yaxshimisan, o'rto? Rahmat, bormisan? Qalaysan o'zing? Yaxshiman, yuribman. Ey, menga qara, qanaqa shaharda boy bo'lib ketding? Mashinalar, pullar. Bilasan-u meni. Ey, menga qara, men ham shunaqa boyib ketsam bo'larmikan? Albatta. Bunga faqat pul kerak-da, ukam. Pul kerakmi? Hadi. Menda pul yo'q-da. O'zing nima qilyapsan? Menmi? Shu qo'ylarimni boqayotgan edim. O, shu ham muammomi? Ana qo'ylaringni sotgin. Birgalikda biznes qilardik. Qo'ylarimni sotsam shunaqa boy bo'lib keta olaman. Xo'jayin. Ularni olib kelasan, menga berasan. Biznesga pul tikib, boyib ketamiz. Boyib. Yo'q, ey. Qanaqa be? Vau. Ey. To'ychi, ey. Uff.
Hali ko'rasizlar. Men hali katta millioner bo'lib ketaman. Jonchalik mastara boyib ketarmish. Assalomu alaykum. Men shu millioner suvlarini olib ichdim. Yutuvlik qopqog'i chiqib qoldi. Shu xotin. Odamlarga hayronsan. Bitta suvni ichib. Mana bu ahmoq millioner bo'lganmish. Ahmoq kalla. Men Hey, odamlar bir aruz suv ichyapti. Bir aruz suv ya, lekin millioner bo'lmayapti. Bu bir baklashka suv ichib, qanaqadir ichimlikni. Millioner bo'lganmish. Qaray. Dadasi. Hey. O'p bolla, buni uchun mehnat qilish kerak. O'qish kerak. Bilim olish kerak. Biznes degan gaplar bor. Mana misol uchun. Hozir hey, tuyaqush. Ko'p daromad beryapti. Tuyaqush boqish kerak. Parandachilik. Tovuq boqsa bo'ladi. To'g'rimi xotin? Menga qarang, dadasi. Yo, quyon boqa qolaylik. Quyon tez-tez ko'payib ketaveradi. Ey, quyon bo'lmaydi. Ha. Quyon keyin hamyoni qomatachaydi. Urug'i ko'p. Tez ko'payib ketadi. Menga qara. Bir chili degan davlat bor ekan. Mana bu qalampir, ey, shu qalampir ketidan millioner bo'lib ketganlar qancha? Mana buni qara. Qara nima? O'chiray. Ay, dadasi, moyni o'zimda qilmadingiz-ku. Kim yedi buni? Kim yedi buni? Siz. Dada, do'stim to'ychi bor-ku. O'sha Toshkentda katta biznesmen bo'lib ketibdi. Shunga meni ham Toshkentga chaqiryapti. Shu siz qo'ylarimni sotsam, pulini biznesga qo'shsam, men ham millioner bo'lar ekanman. Yo'q, ey. Ha, qarang. Menda videosi ham bor. Mana shunda uylarda turishni xohlaysanmi? Avtomobillar qaydashdi-chi? Unda sifat qil. Qo'z oğlum, qo'ylari 3 kungacha nechta bo'ldi? 12 ta. 12 ta? Ko'rdingmi? Boshda senga nechta qo'y bergandim? 2 ta. 2 ta. Hozir 10 taga ko'paydi. Bu degani 10 ta qo'y hammasi seniki degani. Ozgina chochmay tursang, qo'ylaring yana ko'payadi. Keyin nima bo'lishini bilasanmi oğlum? Nima bo'ladi? Toy. Toy bo'ladi. G'at. Bunga faqat pul kerak-da, ukam. Va, shu ham muammomi. Ana, qo'ylaring sotgin. Birgalikda biznes qilardik. Ha, pullaringni olib kelasan, menga berasan. Biznesga pul tikib, boyib ketamiz. Boyib. Nima qilsamgina qanday bo'lar ekan? Yoki o'xshamay qolsa? To'g'ri, hammasi o'z qo'limda-ku. Hammasi menga bog'liq. Eh, qo'limdan kelarmikan? Keladi. Bo'ldi, tavakkal qilaman. Barakasini bersin. Ha, buyurdu. Baraka qilasizmi? Qo'y ko'p bo'lsa, azgina qo'shing endi. Ko'p bo'lsa ham barakasini bersin. Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. Ey, yashang. To'g'rimi ish qilib? Barakasini bersin. Saning, saning. Saning yaxshilab. 100, 200, 300, 400. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Salomat bo'ling. Ha, bo'pti, amaka. Barakasini bersin. Qo'lmi ketmoqmi bu? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 yaratdi.
Canibek. Qalay ishlar? Nima gaplar? Yaxshimisan? Ke ko'rish qo'ying. Ha, yaxshi, rahmat. Qalaysan? Yaxshi, yomonmiz. Oshga ketyapman, yur ob ketay. Ha, yo'q, bo'ladigan ish qilsangchi. Shu sarson guruhingizni ham hech mashhur qila olmadingiz-da, jinoyat. Uni-buni qo'y, qo'ylaring qani? Sotib oldim, qishloq jonga tegdi, Toshkentga bordim. Shunaqa. To'yga bormaysanmi? Bormayman. Absator to'y qilyapti. Bo'pti, o'z boravering. Mayli, omadingni bersin. Xorbeylar, ketdik to'yga. Yana ham mayda qilib qo'ying. Opa, Jonbek akam shahardan uylanayotgan ekanlar. Sen qayerdan eshitding? Qishloqda hamman og'izda shu gap. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taksi kerak ekanmi? Yo'q, taksi emas. Metro kerak edi. A metro mu? Ha? Shu yaqin atrofda deyishgan edi. Metro cha uzoq u. Yo'q. Qancha bo'ladi? 15 ming bo'ladi. Namuncha qimmat? Nima? Qimmat? Vau, suv ichish kerakmi? Ovqat yeyish kerakmi? A? Benzin yoki gaz quyish kerakmi? To'rtta balonni almashtirish kerakmi? Mana qara, sen tushunasanmi o'z mashinani? Mana, 3 yildan beri moy almashmagan. Mana ko'ryapsanmi? Beroq kelgan sen. Ahvolni qara mana. Ahvolni qara. Mana mamini qara. Mana. Qorayib ketganini qaragin, qop qora mana. Qara, qara qaragin. Sen yana qimmat deysan. Uka, mana bu paketing ham pulmi? Mana mana shu paketing ham. Voy, pul bu. Pul, ketdim aka. Ketdi? Ha, ketdi. Voy. Kam yetib keldik. Voy. O'zi mashina yo'ldan o'tib olardim. O'sha joyku. O'xshatvording. Odam odamga o'xshaydimi? Shahar o'xshamasinmi? Yo sen o'ylayapsan, hozir bitta joyda aylantirib, pulim olmoqchi deb o'ylayapsan-da, to'g'rimi? Ha? Bilasanmi, seni olib kelguncha qancha benzinim ketdi? Qancha balonim yedirildi? Ha? Qancha asabim buzildi? Qolaversa, moyim qorayib ketgan, tushunasanmi o'zingni? Bo'ldi, bo'ldi. Mana ushing. Bari. Ey! Che? Ha? Jonibek. Ya. Qaysan? Meni tanimadingmi? Do'stim, yaxshimisan? To'yche. Voy to'yche, labingga nima bo'ldi? Shamollaman. Kir. Kir. O, yaxshi keldingmi? Qani, o'tirchi. Osh. Endi. E'tibor bermaysan. Xizmatkorimga bugundan berib o'rganman. Shunaqa gaplar. A bu ovora bo'lib nimani ko'taribsan? O'zing bilib. Pul? Pul? Ha, o'zing aytgan eding-ku, qo'ylaringni sotib kelsin, biznes qilamiz deb. Qana. Rostan pulmi bu? Endi sal kamroq olgan-ku. Amalasak bo'ladi, biznes qilsak bo'ladi. O'qishga kirishimga ham yetadimi? Bo'ladi. Faqat takoy stilni o'zgartirish kerak. Tamam. Stil? Ha, stil. Stil. Bilasanmi stil nimaligini? O. Stil bu. Okay, endi bo'ldi. Bu yoqqa ber. Endi mana shunaqa gaplar xullas.
Kani, peçini den ye. Hem düzenler eken. Kani, kettik bunu. Zorin yottu cana gelmeyim akta yanımen Dilim hunabı dedar sensiz azoblarda men Umalike bakmaydı menge halı beri Yürekte yeri bitmez asla halı beri İn yasınsı Kıyış olama Tohta Tuğulu olalik Ana İn yasınsı Belirgen savunarken Dır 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 Bundu cevap zinge Ahmak Bizi hüccet topşırgen ikil Zorin yottu canımdan Barbayın yok manı halımdan Nek gerek senge bilmeyin igarım Kırsam da gördü berardım varım Sallarin yottu canımdan Barbayın yok manı halımdan Nek gerek senge bilmeyin igarım Kırsam da gördü berardım varım Qo'ygan qiynama yorim bu qalbimni Sen ham ayama mendan mehringni Hadeb meni qiynaverma jonim Qiynamagin jonim og'ir bu ahvolim Yusum yusum harajat to'yga harakatdaman Ichish chakish degan ishlardan yiroqdaman Dilimni pora qilma beri jonim borim Tanaffur aylama aslo zarnigorim Hozir seni aka-qo'llar bilan tanishtirib qo'yaman Ularni biznesiga pul tiksak Naqd 10 barobar bo'lib qaytadi. Men qani oldin ana ular bilan tanishtirib qo'y. Ularni qo'yib ber, sen jiddiy bo'lganing. Bo'l, tamam, ichim. Ketdik. Kelasanmi? Ha. Qani biznesimiz uchun. Xalaqanda o'zing tetik his qilgin. Qani yo'q. Qani? Tushunmadim. Ke, tushuntirib yuborgin. Okey. Ne geldi? O'tqizib ol. Ko'rdik mi? Meni hamma taniydi. Mayli. Kelishdingmi? Sotdi. Ko'rishamiz. Salom. Salom. Xayr. Okey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Turib qo'ymadikmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldik. Kelishganimizdek. Pulni olib keldik. Yaxshi. Qani, pulni ber. Ber, ber. Mana. Ishonchli ish qilib. Xavotir olmang. O'zimizdan. Ishonchli bolalardan. Ha, yaxshi. Bo'lmasa, bizga ruxsat. Mayli. Sog' bo'ling. Bo'pti. Men senga aytdim-ku, yaxshi odam deb. Hammasi joyida bo'ladi. O'tirmang. Mashinangizni avaylab haydaymi? Birinchi marta emas. Mana kali. Rahmat aka. Joni sog' bo'lsin. Omon bo'l. Ketdik. Ey! Ha? O'tib buyoqqa. Joyini bilib o'tirsang-chi. Hop, hop. Qayda? Chiq, chiq, chiqaver. Sekin, ey! Sekinroq hayda. O'r keldim sendaka. Hop, mana bu bizni qishloq. Yomg'irli havo bo'lishiga qaramasdan quyosh charaqlab turibdi. Bunaqasini menimcha boshqa joydan topolmaysiz. Voy. Ana u o'tirgan o'zimizni Anoramı? Ye, Anvar-ku. Bu yog'i qanday bo'ldi endi? Voy. Akam bilsa bormi? Bu
biz o'zi mabodo bitta joyda aylanib yurmayapmizmi? Nega? O'xshab ketar ekanmi? Ya odam odamga o'xshaydimi? Shahar ham shaharga o'xshaydi-da. Kamron yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi, oyim yaxshimilar? Ha, yaxshi, yaxshi. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kamron? Ha. Ukam, endi o'zing oyim bilan dadamga ko'z-quloq bo'lgin. Men yaxshiman. Ha, yaxshi, yaxshi. Xo'p, aka, xo'p. O'zingni ham ehtiyot qil. Xo'p, aka, xo'p, xo'p. Yana nima yangiliklar bor? Aka, sizga bitta yaxshi, bitta yomon xabarim bor. Xo'sh. Ha, gapir, nima xabaring bor? Yaxshisi, anu tashab ketgan ikkita qo'yingiz bor-ku. Ha. O'sha 3ta tug'di. Ye, yaxshi-ku. Juda yaxshi bo'pti-da. Ha, yaxshi xabar dedim-ku. Yomon aka. Xo'sh. Anora opamni erga berishibdi. Nima? Ha, aka. Shunaqa bo'pti. Siqilmang, aka. Alo. Alo. Aka. Ko'zlaringdan, so'zlaringdan o'zim izlayverib charchadim. Yuragingdan, xayolingdan o'zimni topolmayin charchadim. Bevafo charchadim dastingdan, qilgan bu xastingdan. Kechasi nima qilyapsan tomda? Ha, nima bo'ldi? Tinchlimi? Anorani yerga berib yuborishibsan. Yana o'sha qizmi? Yerga tekkan bo'lsa nima bo'pti? Tegsa tegar? Men uni yaxshi ko'rardim. Tushunyapsanmi, yaxshi ko'rardim. Men uni baxtli qilmoqchi edim. Ey. Shoshmagin. U senga biron va'da berganmi? O'ylab qo'zimam, senga deganman, deganmi? Deganmi? Yo'q. Unda nima kechqurun tomda tisqilib turibsan? Ha? Tushunsang-chi, sen kimsan? U boyvachcha puli ko'p, sanacha hech narsa yo'q. U yigit kim? O'qigan doktor. Qishloqda obro'si baland. Hamma hurmat qiladi. Dag'illam uylari bor, mashinalari qator-qator. Bo'ldi. Sencha, turqinga qara. Avsar. Devday go'dangdan boshqa hech bola yo'q. Ey, bora. U to'g'ri qildi. Siqilma. Ey,
kızlar gem kıyın. İndi... Bozarı çıktı, çakınırken erge deyipti. Bak ne bilsen? Yürü John. İkilemiz hali köp işle kılamız. Maylı, hazır sen yıkılıpsan. Ertege, o yıkılaydı. Bilesen mi? Bana mi ayıttı deysen? Mine ayıttı deysen? Yok, fakat o yıkılamaz. Memun geçi doğmayayım ben. Maylı, yıkılamazsın, havas kısın. Sen şuna kalkan odan bugün ki. Hamını havas kısın. Onu, bunu, mine hem havasım kısın hatta. Sen misin dostum, deyip mine hem havasım kısın. Niye şu yablanı özüm yetmesek ya bana? Maylı. Çünkü sen ahmaksın. Hadi indoşma. Ahmaklı adamım bazda akıllı kapıla çıkıp duradı. Beni kapım yıkırsın. Hadi bizim seni okuşa okurma ben. Ha, kette kette işte kalamız kaldı. Bunların cara cara kupayı bitirdi. Teşli mi? Niye kayfetin yok? Kırdın mı? Kırılmadın mı? Kırılmadım. Yıkıldım. O kışa kırıp ne maklasan? Onu da kırıp, menge okşap oynayıp külmeysen masaklım. Sen bilen menge okşadın mı bor? Men seni adın bar kırılmese dem. Kırıp ben. Büyücetki. Tasavvur kıl yapsan Rostan. Mı? Johnny. Rostan. Johnny. Tabriklerimiz. Kırdın mı okşka? Büyücetki kırdım. İndi çe. İndi. Johnny. Bilesen mi? Masaklamız Johnny. Masaklamız. İndi çe. Bu ne? Şunlaşmamız gerek. Kaç kefi orası beni. Sen yurdasın keş kolamız. Hay uke, bop kaldiyiz mi? Biroz iz kaldiyiz. Buldu, hazır. Bir minut. Kütüphane yapıla digen vaxt bop kaldı da. Kechiras. Bo'sh mi? Oy, bemalol albatta. Kutubxonachidan so'rasam, shu kitobni qidirayotgan ekansiz. Voy, qayerdan bildingiz? Ha, endi bildim-da. Siz o'zingiz nima qilyapsiz bu yerda? O'zingiz nima qilyapsiz? Men o'qishga kirdim, o'zingizchi? Men ham shu yerda o'qiyman. Yo'q, unda birga o'qirganmiz-da. Yaxshi kitob lekin. Shumi? Kecha o'qigandim. Yaxshi kitob ekan. Yaxshi ekan.
Bilasiz mi? Men Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar asarini juda ham yaxshi ko'raman. Rostdanmi? Men 2 marta o'qiganman. Qo'ygan qiynama yorim bu qalbimni, sen ham ayama mendan mehringni. Hadeb meni qiynaverma jonim, qiynamagin jonim, og'ir bosmonim. Musulmusum harajat to'yga harakatdaman, ichish chekish degan ishlardan yiroqdaman. Dilimni pora qilma bera jonim borim, tanaffur aylama asozar nigorim. Osonlaring yotdi jonimdan, parvoying yo'q mana xolimdan. Nek kerak senga bilmay nigorim, bilsam da agarda berardim bor. Osonlaring yotdi jonimdan, parvoying yo'q mana xolimdan. Nek kerak senga bilmay nigorim, bilsam da agarda berardim borim. Tashqariga chiqqanimiz yaxshi bo'ldi. Shovqindan boshim og'rib ketgandi o'zi. Ha, menga ham shovqin yoqmaydi. To'g'risini aytsam, raqsga tushishni ham yaxshi bilmayman. Faqat shu op op deyishim mumkin bo'ldi. To'g'risi men ham uncha eplolmayman. Yo'q, ey, nimaga unaqa? Buni tan olish kerak. Bilasizmi, Guli? Siz menga juda ham yoqasiz. To'g'ri, balki moddiyroq turman, lekin gaplarim rost. Hech ham xijolat bo'lmang. Sizning shu oddiyligingiz menga yoqadi. Yo'q, bo'lmasam meni uyingizga enamni jo'natsam, sovchi bo'lib borardilar. Nima deysiz shunga? Enangiz? Ha, nima? Voy. Pul qani? Toni. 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 Jo'ray. Ha, Joni. Bu yoqqa kel. Pul qani? Ha? Pul qani? Sendan so'rayapman. Ishlatib qo'ydingmi? Qamayla. Yana kelasan. Ha? Jonbek, shoshmay tur. Shoshma, qayerga ketyapsan? Borasan, shoshmay qayerga borasan? Endi mana aybim emas-ku, to'g'rimi? Yana qachongacha aldiysan? Aldaganim yo'q. Qani dividendlar? To'g'risini aytsam, ular meni qarz qilib qo'ydi. Seni puling bilan qarzimni yopdim. Ijarani pulini berishim kerak edi. Endi nima qilaman? Yana o'sha gapni boshlayapsanmi? Tavba. Shundoq yigit senga uylanmoqchi-yu, sen bo'lsa nos qilasan. Mana qara. Tak tugli, kelishgan yigit ekan. Shundoq chiroyli yigit bo'lsa, nimasi yoqmayapti senga? Ko'p nos qilmasdan xo'p deb qo'ya qolgin. O'rta, agar yana o'sha yigit haqida gapirsang kerak emas. Senga yoqayotgan bo'lsa, o'zing tayyib ol. Meni tinch qo'y. Bilaman. Seni ko'ngling o'sha podachida. Odamlarni farqiga bormas ekansan. Bu qayerda-yu, u qayerda. Qo'sha-qo'sha mashinalari bor, uylari bor. Senga o'zi nima kerak? Menga sof muhabbat kerak. Yo'q. Ana bu podachiga nima kerakligini bilasanmi? Senga o'xshagan sodda, tagli, tugli oilani qizi kerak. Unaqalarni juda yaxshi bilaman. Yaxshi yashash uchun hamma narsani qiladi. Alfonslar. Assalomu alaykum, xormaylar. Yaxshimisizlar? Jonibekni ko'rmadinglarmi? O'b bu tomonni qarab turing. Ha, yo'dam. Xormaylar, Jonibekni ko'rmadinglarmi? Siz ham ko'rmadingiz-a?
eshitdim. Ishga kiribsan. Juda ham xursand bo'ldim. Uyga ketmay. Yaxshisan. Bilaman, menda xafasan. Kecha qulog'imni yaxshigina tushirgan ekansan. Hali ham og'riyapti. Mabodo paxta yo'mi qulog'imni tiqib qo'yishgan. To'g'ri. Hammasi o'zim aytibman. Haqing edim. Senga xiyonat qildim. Do'stligimizga xiyonat qildim. Nima qilay? Men ham shaharda aldanib qoldim. Sal qoldi. O'sha odamlar qo'lda itta xor bo'lardim. Meni kechir do'stim. Kechirishing uchun nima qilishim kerak? Uydagilarimni qattiq so'nganman, lekin bora olmayman. Uydagilarimni qattiq yaxshi ko'rishimni aytib qo'ygan, xo'pmi? Voy. O'g'lingiz sizni qattiq sog'indi deb aytib qo'ygan, xo'pmi? Qishloq so'nganman, lekin bora olmayman. Voy, yiqilasan. Yiqilishma. Yiqilishma deb men senga. Ha, yana aytib qo'ygan. Toshkent juda ham katta ekan degan. Uni yutib o'rdi degan. Ha, bo'pti. Kichkinaligingdagi qo'zichoy esingdami? Qo'zichoq? Ha, yo'qolib qolgan qo'zichoqing bor edi-yu. Xo'sh, kim o'g'irlaganini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Ha. Aman bilaman. Xo'sh, xo'sh. U yonimizdagi qo'shni mahallada bolalar bo'lardi-yu, bilasanmi? Nima qilibsan? Ahmoq. O'lib ketarding-ku. Rostdan ham tushib ketsam o'larmidim? Yo'q. Senda kelagi o'lim bo'larmidi? Nega? Chunki sendakalarni oldida menga o'xshaganlar bo'ladi. O'lmay qolasizlar. Ha. Ha. Hey! Jonni do'stim, rahmat senga. Bo'ldi. Yaxshiyam. Sen borsan do'stim. Bilasanmi? O'sha qizni cho'qdi, sotib pulini men yuborgandim. Qatlashdim, qatlashdim. Amasanga. Ay, Jonni bek, qo'yay. Nima qilasan? Bo'le. Shunaqa ham qattiq uradimi? Shunaqa ham ko'p yolg'on gapiradimi? Mish polvon. Voy. Ana Gulimi? Senlar moyimga qo'ng'iroq qildim. Ha, qildim. Guli? Hey. Tushunmadim. Seni chaqirishyaptimi? Bilmadim aka, tanimayman. Biz bu yerdamiz. Ha, bo'llar. Shuyam. Tinchlikmi? Nimaga? Uzr, uzr, uzr. Uf, uyimdagilarni sog'indim. Qalay? Shuni maktab kelgan joying? Ha, nima? Zato qurilishdan 2 barobar ko'p pul topamiz. Ish qilib yana bir balo boshlamasang bo'ldi-da. Jonni, qara klient keldi. Hozir. Ha, ha. Ha, o'zi kurs ishimni bugun topshirishim kerak edi, lekin ertaga qoldirildi. Ha, yana ertaga qoladigan bo'ldi. Voy. Yaxshimisiz? Ha? Aha, bo'pti. Jonibek? Voy. Salom berdik. Hali shunaqa hunaringiz bormi? Bilmagan ekanman. Endi o'qishdan keyin tirichilik. Ota-onamga og'irligim tushmasin deyman-da. Haliga Guli?
Hali sen şu moykacı bilen gaplaşıp yürüpsen mi? Nimaga unaqa deysan? Moykacını moykacı deydi de. Turuşunu qara, Kamron unda 1000 marta yaxshi. Xafa bo'ladi ham demaysan. Ha, nima qildi mashina yuvsam? Hasenligi o'xshab ota-onamning puliga yashayotganim yo'q-ku. O'zim halol mehnat qilayotgan bo'lsam, birovning molini o'g'laganim yo'q. O'zi bor-u, biz bo'lmasak. Mashinalaring changi chiqib yurasanlar. Qalbing ham chang bosib ketgan. Şunda kızını kafa kıldın ye. Bore. Hoş. Yemlerini mi? Ha, buladı, buladı. Eğer kalır, eğer ne kılıyor musun? Kıymet rahat bu sen olur. Arzuanı katten topasın, doğru mu? Buldu. Buldu mu? Ha. Hazır, toktaptır. Hazır. Meyhiri. Mahmut oğlu, öy meyhiri. Mahmut oğlanı kop getiriyor bana Mahmut oğlanı. Artmıyorsan mı bunu? He. Ne işteyken kalanız? Buldu hop, hop. Hop. 500'te kalanız kesip olsa olamam. Buldu, gap o. Gaplaşalımız. Kaçça buldu ki am? Ha, ver orayı. Razı bulursam mı? Hmm. Ha, boptu. Çündüğümü ki am? Yaşlı bir şeyler gindi. Ben akarım, hem de dağlara kop getipti. Kengize barkı verir mi? Tez yürsez korun mıydı koygun? Hop. Vay. Johnny. Nimalar o'ylayapsan? Mana. Kechgacha kutdik. Egasi hali ham darak yo'q.
Kelyapti, shuni ochamiz. Hey. Ke o'rto. Ochib olaylik shuni. Barim egasi yo'q. Ochib olaylik. Ay, bo'pti. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Manzilini topish uchun ochamiz. Lekin ichidagi narsalarga tegmaymiz. Boshlandi yana. Bu birovni peshona terisi bo'ladi. Voy vo. Qani bitta ushlaychi? Men qara. Tilla magazinda men tanishim bor. Xolsang o'shanga aytamiz, sotib beradi. Bilasanmi qanday yashaymiz? Qanaqa yashaymiz, tasavvur qilyapsanmi? Baxtiyor Botirovich. Iti yotish, burada turish, canım deyip gitti. Bunu ertaga manzilga yetkazib berish kerak. Men hech qayoqqa bormayman. O'zing boraver. O'chir chiroqni. O'zi ijara pulini eplab to'lamaysa, yana kechasi bilan o'zing. Hozir, xola. Uxlaymiz, mana uxladik. Mana shu xola, mana shirim keldi. Bari. Qayoqqa? Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga Baxtiyor Botirovich kerak edilar. Xo'sh, menman, tinchlikmi, kimman? Menda sizni omonatingiz qolib ketgan edi. Shuni yetkazib beringmi yoki olib ketasizmi deb telefon qilayotgandim. Qayerdan topding uni? Shu, men moygada ishlayman. Moygada tushib qolgan ekan. Shunaqa degan, to'g'ri. Uke, hozirchacha men vaqtim sal ziqroq edi. Majlislarim bor edi. Men qara, o'zing kela olasanmi yo mashinang bormi? Mayli, o'zim boraman. Bor, kela olasanmi? Mayli, bunaqada manzil hali vizitka ichida bor. Ko'rdingmi? Olib kela ola qolgan uke, qolgan so'yinchisini ham o'zim beraman. Men senga aytdim shuni o'zimizga olib qolaylik deb. Bora. Mashina olib chiq bu yoqqa. Mana omonatingiz. Mana shu zirakni menga onam bolam qizingni turmushga chiqizganingda agar mabodo men bo'lmasdan qolsam jajji quloqlariga taqib qo'yasan deb meros qilib bergandilar. Halol ekan qaytib keldi. Ukam, mukofotiga nima berayd? Men sizdan mukofot olgani kelganim yo'q. Olib kel ber deganingiz uchun keldim. Nega uni qaytarib olib kelding? Yo, bulardan hazar qildingmi? Bularni sotib ancha kun kechirsang bo'lardi. Molingizni men olamanu, unga siz javob berasizmi? Otam aytganlar. Bizni avlodni o'g'irlik boy qilmaydi deb. O'g'irlik yoshi badanimga yuqmaydi. Shunaqa. To'g'ri. O'g'irlik oshini yeb yurganlar va ularni badaniga singib yurganlar ham bor-ku, to'g'rimi? To'g'rimi? Bor. Lekin ular odam emas. Kim ular? Hayvonlar. Hayvon?
Doğru. Doğru. Belki doğrudur. Yaxşı. Ha. Bir oğuzge koyan umreizde bu şey maşini yuvadigen moygede otkızı varmakçı mısınız? Nemege indi? Ha. Kışlak Kocalegi İnstitütü de o kışını başlayayım ben. Okuyayım ben. Yaxşı. Kocalegimizge melekeli mutakaysiler gerek. Hayatını koruyapsız. Kundan künge özgarışlar adamını doğduratıp koyuyapdı. Çünkü hayat bu. Cüdeyem yaxşı. Kışlak Kocalegi degen. Mayli mende işiniz bulmasa men bora qolay. Ne toxtab tur, toxtab tur. Ating nima edi sen? Jonibek. Jonibek. Qishloq xo'jaligi topshirdimda, deymi? Demek mol holdan ham xabaring bor. Bolaligimdan shu mol qo'y boqib katta bo'lganmiz. Aniqmi? Jonibek, senga men taklif bersam, birga ishlash to'g'risida. Ertaga mabodo kelib keta olmaysanmi? Mana ko'ryapsizmi? Shularga ko'proq e'tibor berish kerak. Shunaqa degan sut ko'payadi. Lekin sababini bilmayapmiz. Yaxshi. Endi bu qatorni ko'rib chiqsa yaxshi bo'ladi. 5 tishi barakali. Undan nima qilamiz? Ayni paytda biz ijodiy guruhimiz bilan ushbu fermer xo'jaligiga yetib keldik va chorvachilikning aynan shu yo'nalishi qanday qilib rivojlanayotgani haqida fermer xo'jaligi rahbari Baxtiyor aka Botirovni so'zga chorlamoqchimiz. Assalomu alaykum. Boringlar, qarab turinglar. Faoliyatingiz haqida gapirib bersangiz. Va alaykum assalom. Avvalambor xush kelibsizlar. Mana bizi koshona, bizi dargoh mana shu bo'ladi. Butun jahon talablariga javob beradigan standartlar hammasi mana shu yerda muhayyo. Xo'p, endi fermamizda aslida yoshlarimiz juda ham faol. Endi juda ko'p odam ishlaydi. Mana fermamizda xudo xohlasa 372 odam ishlaydi. Endi yana nima desam bo'ladi? O'zi fermamiz to'g'risida telefonda keyin gaplashsak bo'lardi. Mana hozir juda ham bir bizning fermamizda mana shu ishimizni oldinga yurib ketishida bir juda ham katta bir sababchi bir yosh ishchimiz bor. Jonibek Qarshiyev degan bir yigitimiz ishlaydi. Boshda u inson bilan tanishganimda men u bola qo'ldan kelarmikin degan ikkilanish bor edi. Bekitmayman. To'g'risi bekitmayman. Mana hozir Jonibek o'zi ko'rib turganmiz, uzr so'rayman. Lekin bitta narsa, men qattiq yanglishibman. U aksincha bo'lib chiqdi. Bu yigitimiz haqiqatan ham tirishqoq. Ishini mutaxassisi. Mana shu molni shu mashi og'zidan kirib quloqdan chiqib ketadigan bola ekan. Qarang, hamma narsasini tushunar ekan. O'shaning uchun bu bola to'g'risida ko'p gapirsa bo'ladi. Sizni vaqtingiz yetmaydi, meni ham vaqtim yetmaydi. O'shaning uchun keling, undan ko'ra o'sha bolani o'zi bilan suhbat quraylik. Anaqa eshitdinglarmi? Ham qishlog'imiz Jonibek shaharga ketib, katta millioner bo'lib ketibdi. Yo'q, ishonmaysan menga? Bo'lishi mumkin. Rostami? Ha, o'zim ko'rdim deyapman. Ishonmaysan-a? O'zim ko'rdim. O'z ko'zing bilan. E, bor-e. Lof to'qima, bor-bor. Oh! Bu yerga gap bor. To'xta! Nimaga? Shoshma, zo'r gapim bor. Men keldim, necha edi? Bumas. 3 mida? Sen o'zi keldingmi? Qaysida? Yoshli baxtli bo'lsin. Amin. Baxtli bo'lsin. Guli. Men oddiy bir yigitman. Qalbimda sizga nisbatan iliq tuyg'ularni his etyapman. Menimcha siz ham menga befarq emassiz. Bilaman. Biroz soddaroq, biroz qo'polroqman. Lekin
sizga bo'lgan tuyg'ularim samimiy. Guli, sizni xafa qilib qo'ydim. Meni kechiring. Men sizni yaxshi ko'raman. Menga turmushga chiqasizmi? Ey! Voy, voy! Toshkani o'zgarib ketganini qara. Anu binoni qara. Voy, voy! Shangli urmagin. Bo'pti. Ey, shahar demoqchimisiz? Voy, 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 voy! Dadasi menga qarang. Toba qildimmi? Boya, og'zingiz artdingiz mana shu garsi go'lgurga. Endi pishadan serini artyapsiz. Erim alchiz bor-u? Siqilib ketdim. Shaharli bo'lish menga emas ekan. Voy voy. Toppa to'g'ri sizga emas. Voy. O'g'lingmi? Jonim bek. Ya jonim bek. Ki o'g'lim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Jonim meni. Bering menga. Yuringlar. Yuraqa. Naryoda yuringlar. Qani yuringlar. Voy, mashina ham olib keldim. Ha? Qani yur, yur. Qarayman o'g'lim qandoq bo'lgan. Ey, maşin aldın mı? Bu... Jonibek'de hizmet maşinası. Rastan mı? Haa. Vay. Doğru mu Jonibek? Bu... Meni hizmet maşin. Haa. Hoca İngilizli gelişiyle aytdim. Şenge otona uluq zot. Ularni boshingda olib yurgin deb 2 kunga ruxsat berdilar. Baraka topsin. Vay, umr uzoq bo'lsin. Endi nima deysiz? O'g'lingiz katta odam bo'lib ketgan. Yo'q. Obro'li bo'lib ketgan. Ishxonadagilar ham hammasi hurmat qiladi. Shunaqa degan? Endi institutda o'qishga sharoit yaratib berishgan. Jonibekdek firmada mollarni tillarini biladigan odam yo'q. Yo'q. Jonibek firmaga kishini kirish bilan firmadagi mollar ham deb Smirna turishadi. To'g'rimi Jonibek? Qoyil. Onasini balasi. Ha, ey, bu shaharni o'zgarib ketganini qara. Chiroyli. Ancha bu senga uylanganimdan shahar aylantirgan edim. Istiysan, yaz kelin edin. Esimda. Adashib qolib, sen yo'qotib qo'yganimcha. Zo'rga, zo'rga topganlar. Dada, dada. Ular hozir kelib qolishadi. Yaxshi. O'g'lim. Hop. Nega ularni uyga bormadik? Sovchilar ham uyga boradi. Uy, dadasi, shuni ham bilmaysizmi? Shaharni rasmi rusumi shunaqa bo'lsa kerak edi. Ha. Ularni uyi hozir ta'mirlanyapti. Bu yer ularning ikkinchi uyi. Ha. Ya'ni restoranlar. Ha. Keliniz shu yerda bosh menejer bo'lib ishlaydi. Xotin? Menejer degani nima degani? Voy, shuni ham bilmaysizmi? Menejer degani injener degani. Ha. O'g'lim. Ko'rishim qalay? Voy, oyijon, siz doim chiroylisiz. Bo'lajak qudalarni oldida uyalib qolmaylik deyman-da. Shangillab kulurma, bu yer shahar. Chakanga archa olib tursa. Gullarni kesib tashladim, archa taqib oldim. Shingilib yurmagin. Bo'pti, xo'p, mana. Oye, dada, bo'ldi-da. Hoy, siz o'zingizni biling, xo'pmi? Kelini dadasi uchuvchi bo'lib ishlaydi, dada. Hozir xizmat safarida ekanlar. Shunga keliningiz oyisi bilan kelar ekan. Ha. Qara ey. Shahari chiroyligini qara. Ey, ani kelishdi-da. Dadasi o'zingiz yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar.
Sizga aytgan yigit shu bo'ladi. Qizim, sanda did bormi? Iya. Voy. Nima degani bu? Nima deganingiz bu? Shu restoranning menejeri eding. O'qishga kirganingdan beri hamma narsani tashab qo'yding. Nima bu ahvol? Haligi qani dasturxon? Qani dasturxondagi meva-chevalar? Yo'q. Xabaringiz bor. O'tiring. Hozir ajo. Xush kelibsiz. Opa, xush kelibsiz. Rahmat. Restoranimizga keling. Tez chayapki qizim. Hozir, xo'p bo'ladi. Yo, ovora bo'lmang. Voy. Hamma narsa o'zimizdan. Ovorasi bo'lmang. Bu patir nonlardan olib kelganman. Mana qarang. Mana. Ana ber. Mana o'z qo'llarim bilan yozganman. Hamma narsa o'zimizda bor. Rahmat. Qo'y qizim asalim. Mana. Qo'lingizga oling. Voy o'lay. Ertalab yopgan. Ali. Ha. Voy o'lay. Shu nonni ko'tarib qizimni so'rab keldingizmi? E? Voy. Oyi. Voy toba. Sizga aytgandim-ku, qishloqdan kelishadi deb. Senjim tur. Voy. Quda tinchlikmi? Quda demang. Quda demang. E, hop, hop. Voy o'lay. Voy, oyi. Voy. Akamsiz. Siz meni akamsiz. Voy, bu nonni hidini-chi? Qanchalik sog'inganimni bilasizmi? Qishloqda kelin bo'lganimga singa tushib ketdi. Voy. Voy, qiziq paytlar edi. Ko'chalarga suv sepganman, non yopganman, sigir soqqanman. Qo'ylar hidi keldi. Voy, xudoga shukr. Choydan quy. Qani ber-chi. Oy, kim ichib o'tiringlar? Ko'rdingiz. Men oddiy bir yigitman. Millioner bo'laman deb orzu qildim. Shu orzular yo'lida harakat qildim, o'qidim, mehnat qildim. O'qishni tugatgunimgacha qishlog'imiz ham ancha o'zgarib ketdi. Buni qarangki, shahardan farqi yo'q. Men ham o'zgardim. Bilmaganimni o'rganib, halol mehnat qildim va orzularimga erishdim. Inson bu hayotda orzulariga ishonib yashashi kerak. Shunda bir kun kelib, orzular albatta ushaladi. Xo'sh, bugun Jonibek akamning firmasidamiz. Yaxshi, ha, yaqinroq turing. Hey! Olib chiqmasin. Bularni ham. 2 3 4 5. To'ycha aka nima qilyaptilar? 23. Ololini ham. Ha, ha. Ana, hammasini qilib qo'ydim. Ana akam keldilar. Soat 6 ga yetkazib beramiz. Akam hozir fermada direktor bo'lib ishlayaptilar. Ishlari yaxshi. Xo'p, xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Ey, yaxki. Mana, ko'rding, hammasi joy-joyda. To'ycha akam qo'nchirdilar shekilli. Yana senmi? Jonga tegdi-yu bu bola. Hammasi sen xohlaganday. Menga qara. Menga qaragin, yaxki. Yaxki. Mama ovqat qara. Obbo. Namuncha ko'p ovqat berasan, uvolku bu. O'zing aytding-ku, 20 litr sut bersin deding. Hey, menga qara, sen odam bo'lib 5 ishlagan osh yeyolaysanmi? Men senlarga normativ bo'yicha ovqat bergin degandim. Jinni shuncha ham beradi, ha, shuncha ham beradimi? Bo'kib qolsa o'zing qilasizmi qilasan? Begim. Ye. Ovqat olib keldim. Keling, yeb oling. Issiqligida yeb oling. Bo'pti. Bor ishini qil. Ey, o'chiray kameringni. Xo'p. Ey, ey. O'chirmay tur. Instagramni portlatib yuboramiz. Ha, Instagrammi? Xo'p. O'zi bitta men qoldim Instagramga chiqmagan.